aqsh prezidenti donald tramp eronda yangi raketa sinovidan so'ng yadro bo'yicha bu davlat bilan erishilgan bitimni shubha ostiga oldi tafsilotlar bilan minbarnianvar eron rasmiy televideniyasi yigirma uchinchi sentyabr kuni fazoga uchirilayotgan xurram shahr raketasini namoyish qildi aqsh prezidenti donald tramp bu raketa sinovi yadro bo'yicha eron bilan erishilgan bitimni shubha ostiga qo'yadi deb bayonot berdi twitter tarmog'idagi sahifasida aqsh prezidenti raketa sinovlarini o'tkazayotgan eron bilan shimoliy koreya dunyoga fitna solyapti deb yozdi twitter tarmog'idagi sahifasida donald tramp yigirma uchinchi sentyabr kuni jumladan eron isroilga yetib bora oladigan ballistik raketani sinovdan o'tkazdi u shimoliy koreya bilan hamkorlik qilmoqda o'rtadagi bitim nima bo'ladi deb yozdi eron rasmiylari yigirma uchinchi sentyabr kuni yangi ballistik raketani muvaffaqiyatli sinovdan o'tkazganini ma'lum qildi ushbu videodagi raketa ilk marta tehgron shahrida yigirma ikkinchi sentyabr kuni bo'lib o'tgan dabdabali harbiy parad chog'ida ko'rsatilgan edi efirga uzatilgan video lavhada aytilishicha bu eronning ikki ming kilometrdagi radiusni qamrab oluvchi uchinchi raketasidir davlat televideniyasi sinov qachon o'tkazilganini aytmadi lekin eron rasmiylari yigirma ikkinchi sentyabrda u tez orada sinovdan o'tkaziladi deb bayonot bergan edi raketaning sinovdan o'tkazilgani yigirmanchi asrning saksoninchi yillarida iroq bilan eron o'rtasidagi urushga bag'ishlangan harbiy parad chog'ida namoyish qilindi prezident hasan ruhoniy parad vaqtida tehron raketa dasturini va mamlakatning harbiy salohiyatini kuchaytirishni davom ettirishini aytdi aqsh prezidenti donald tramp esa erondan xavfli raketalarni takomillashtirishni past qilishni talab qilmoqda donald tramp o'n to'qqizinchi sentyabrda birlashgan millatlar tashkiloti bosh assambleyasidagi ma'ruzasida eronni terrorchilarni qo'llab quvvatlashda ayblab tehron hukumatini korrupsiyalashgan diktatura deb atadi shuningdek u bmtga a'zo boshqa mamlakatlarni eronga qarshi qattiqroq pozitsiyada turishga da'vat etdi hamda jumladan biz qotil rejimning ushbu xavfli raketalar ishlab chiqarishga qaratilgan beqarorlashtiruvchi xatti harakatlarga befarq qarab tura olmaymiz dedi tramp ma'ruzasida eronning olti yetakchi mamlakat jumladan qo'shma shtatlar bilan ikki ming o'n beshinchi yili imzolangan yadro dasturi bo'yicha bitimiga ham to'xtalib o'tdi uning fikricha vashington yadro dasturiga bahona bo'lib turgan bitimga rioya qila olmaydi ruhaniy esa yigirmanchi sentyabr kuni birlashgan millatlar tashkiloti bosh assambleyasidagi ma'ruzasida trampning fikrlariga javob qaytardi hamda uning nutqi nodonlarcha bema'ni va nafrat ohangida bo'ldi deb bayonot berdi ruhaniy eron hech qachon yadro dasturiga oid bitimni birinchi bo'lib buzmasligi haqida bayonot berdi endilikda vashington o'n beshinchi oktyabr kuni eron hali o'sha bitim talablarini bajarayotgani yoki bajarmayotgani bo'yicha qarorni e'lon qilishi kerak eron bilan bitimni yana rossiya xitoy britaniya fransiya va germaniya imzolagan bmt bosh assambleyasi yig'ilishida eron aqsh va shimoliy koreya rahbarlari o'rtasida yadroviy dasturlarga oid berilgan bayonotlarga munosabat bildirgan rossiya tashqi ishlar vaziri sergey lavrov jumladan shunday dedi если говорить об обмене угрозами то конечно же это плохо agar biz tahdidlar almashinuvi haqida gapiradigan bo'lsak tabiiyki bu yaxshi emas albatta shimoliy koreyaning yadroviy o'yinlariga befarq qolish va tomoshabin bo'lish qabul qilib bo'lmas ishdi biroq ayni paytda bu yarim orolda urush boshlash harakatlarini ham qabul qilib bo'lmaydi dedi sergey lavrov dedi sergey